Assalamu alaykum, hurmatli talabalar. Bugungi mavzuyimiz turistik sayohatlar xavfsizligini ta'minlash. Rejamiz: sayohat davomida turistlarning hayotiga ta'sir etuvchi omillar va ikkinchisi turistik sayohatlar xavfsizligini ta'minlash chora-tadbirlari. Birinchi rejamizni ko'rib chiqaylik. Sayohat davomida turistlarning hayotiga ta'sir etuvchi omillar. Turizm xavfsizligi deganda turistlar ekskursantlarning xavfsizligi, mol mülklerinin xavfsizligi, shuningdek sayohat qilish davomida atrof muhitga jamiyatning moddiy va ma'naviy qadriyatlariga hamda davlat xavfsizligiga zarar yetkazmaslik tushuniladi. Atrof muhit ta'siri: atmosfera bosimining tushishi, yog'ingarchilik, havo namligi, havo haroratining yuqoriligi yoki pastligi atrof muhit ta'siri omillari hisoblanadi. Turistga berilgan tarifda ma'lumki, u boshqa bir joyga yoki mamlakatga sayohat qiladi. Ayniqsa, eng xatarli omillar turistning boshqa iqlim mintaqasiga, ya'ni odatdagi yashash sharoitidan farqli o'laroq boshqa joyga borishidan yuzaga keladi. Turistik sayohat qisqa bo'lganligi sababli hamma vaqt ham turistning organizmi borgan yerdagi ob-havo sharoitlariga o'rgana olmaydi. Mahalliy vaqtning to'g'ri kelmasligi sababli turist yaxshi uxlay olmaydi va o'zini yomon his qiladi. Ekskursiyalarda ma'lumotlarni yaxshi esda olib qola olmaydi va unga qizil ko'zlar degan ta'rif ham beriladi. Ob havosi issiq bo'lgan joylarga borganda organizmga issiq havo ta'sir qiladi. Masalan, agar ob havosi issiq bo'lgan mamlakatlar Misr, Birlashgan Arab Amirliklari, Isroil va boshqa mamlakatlarda yozda ma'lum bir miqdorda suv ichilmasa, kuniga 5 litrgacha, unda organizm sustlanadi va og'ir oqibatlarga olib kelishi mumkin. Jismoniy toliqish, asabiy va ruhiy omillar. Turist 1000 AQSh dollariga yo'llanma sotib olib, sarflagan puliga yarasha dam olishni xohlaydi. Lekin kundalik hayotda es hushi joyida bo'lganda, odamlar kuniga 5 marta dengizda cho'milmaydilar, sakramaydilar va uncha ko'p yugurmaydilar. Issiqda ko'p soatli ekskursiyalarga har kuni boravermaydilar. Ertalabgacha ashula aytib raqsga tushmaydi. Har xil va o'rganilmagan ovqatlar iste'mol qilmaydi. Ba'zan turizmda organizm zo'riqadi. Masalan, ko'p ekskursiyalar, toqqa chiqish, dengiz va uzoq muddatli avtobus ekskursiyalari. Yo'nalishni tashkil qilishda odamlarning ma'lumot qabul qilish qobiliyatini hisobga olish kerak. Dam olish uchun ularga bo'sh vaqt berish va mustaqil o'zlari turizm resurslari bilan tanishishlarini ta'minlash kerak. Ishni turistlarni joyiga yetkazish jadvalini va tadbirlarning ketma-ketligini har bir soniyagacha yaxshilab rejalashtirish kerak. Biologik omillar: yuqumli kasalliklar va ovqatdan zaharlanish juda ham xavfli hisoblanadi. Tropik iqlim mintaqasida joylashgan mamlakatlarda tarqalgan yuqumli kasalliklarga qarshi boshqa iqlim mintaqasidan kelgan turistlarning bu yerdagi tarqalgan xavfli yuqumli kasalliklarga qarshi immuniteti yetarli bo'lmaydi. Sariq kasal, bezgak, tif va boshqa kasalliklarni yuqtirib olish xavfi vujudga keladi. Buning oldini olish uchun har xil profilaktik tadbirlar o'tkaziladi. Turistlarni emlash va maxsus shifokorlar ruxsatnomasini olish zarur bo'ladi. Bunday ruxsatnomasiz mamlakatga kiritilmaydi. Ba'zi hollarda ularga aviachipta ham sotilmaydi. Bunday talablar ko'proq Afrika, Janubiy Amerika va Janubiy Osiyo mamlakatlariga borilganda juda muhim hisoblanadi. Turistlarga umumiy ovqatlanish muassasalaridan tashqaridagi oziq-ovqat, mahalliy savdo shoxobchalaridan sotib olingan, ishlov berilmagan xom mahsulotlarni va ayniqsa ko'chada sotiladigan oziq-ovqat mahsulotlarini yeyish tavsiya etilmaydi. Ovqatdan zaharlanish oqibati odatda juda ham og'ir bo'ladi. Shaxsiy xavfsizlik va xavfsizlik buyumlari: turistlarga o'g'rilarning tajovuz qilishi holatlari tez-tez uchrab turadi. Ular firibgarlarning ko'cha va cho'ntak o'g'rilarining diqqat markazida bo'lishadi. Shuningdek, turistlar terroristlar uchun qulay hujum qilish obyektlari hisoblanadi. Terroristlar o'zlarining harakatlari uchun turistlar guruhini, alohida turistlarni va transport vositalari, samolyot, avtobusni tanlashadi. 2008 yil Bombayda, Hindistonda terroristlar tomonidan ikkita yirik Toj Mahal va Oberoy mehmonxonalariga hujum qilinishi, 2015 yil Tunisda Bardo muzeyiga terroristlarning hujumi, 2016 yil iyun oyiga kelib chiqishi tunislik bo'lgan terrorchi yuk avtomashinasini Fransiyaning Nitsa shahrida o'nlab dam oluvchilarning ustiga haydagan. 2016 yilning dekabr oyida Germaniyaning Berlin shahrida bo'lib o'tgan yarmarkadagi odamlar ustiga terrorchi
Yük avtomaşınısını hayda borgan ve bu teröristik hücumlar neticesinde ölen adamlar halak bölüşkü. Her bir turistke kuruqçı yolla bölmeydi. Lekin xavf haqida ogohlantirish, jamoat joylarida o'zlarini tutish qoidalari, transport vositalarida pasport, pullar va qimmatli narsalarni saqlash qoidalari, xatar yuz bergan hollarda qilinadigan sug'urta xizmatlarining mavjudligi ko'pgina ko'ngilbuzarliklarni oldini oladi. Xatarli nurlanish va kimyoviy omillar. Ultra binafsha nurlanishi, radioaktivlik darajasining yuqori bo'lishi juda ham ko'p uchraydigan omillar hisoblanadi. Ultra binafsha nurlanish xavfi bor hollarda quyoshdan kuyish, issiq urishi turistlarni ogohlantirish kerak. Hamda ularga xatarli hududlarga borishganda shaxsiy himoya vositalari, quyosh nuriga qarshi ko'z oynaklar, himoyalovchi krem, maz va kiyimlarni ishlatish tavsiya etiladi. Bu tog'larga uyushtirilgan safarlarda, tog' chang'i va suv hayotida ham keng tarqalgan. Radiatsiya darajasi yuqori bo'lgan hududlarga turistik yo'nalishlarni uyushtirish mumkin emas. Tashish bosqichidagi xavf-xatarlar. Sayohatda turistlarni tashish juda ham xatarli bo'lgan bosqich hisoblanadi. Chunki transport vositalari juda katta xatar manbalaridir. Tashish turlarining hammasida xavfsizlik eng asosiy masala bo'lishiga qaramasdan, noxush hodisalarning ko'pi tashish bosqichida sodir bo'ladi. Avtobuslarning avariyaga uchrashi, temir yo'l poyezdlarini reyslardan chiqib ketishi, dengiz kemalarining cho'kishi, hamma turdagi samolyotlarning yerga yoki dengizga qulashi uchrab turadi. Texnik yoki tabiiy nosozliklar ham falokatlarni keltirib chiqaradi. Lekin bunday hollar terroristlarning ishi deb belgilanmaydi. Har hafta butun jahon juda ham ayanchli hodisalar bilan birga 10-10dan ortiq odamlar o'lim bilan tugayotgan falokatlarni eshitib larzaga keladi. Lekin bunday hodisalar tashish hajmining juda ham kam foizini tashkil etadi. Agar bunday bo'lmaganda edi, hech kim biror yerga bir sayohat qilishga chiqmas edi. Xavfdan qo'rqib uyda o'tirardilar. Bundan tashqari har bir turist sayohatga otlanayotganda albatta u bilan hech narsa sodir bo'lmaydi deb hisoblaydi. Belgilangan qoidalarni turistlar tomonidan buzilishi. Shuni ta'kidlab o'tish lozimki, turistlar o'rnatilgan qoidalarni buzishadi va buning natijasida yomon vaziyatlarga tushib qolishadi. Ekskursiyalarda e'tiborsizlik tufayli guruhdan qolib ketishi, xatarli parvozlarda ishtirok etadilar. To'lqin kuchli bo'lgan hollarda ham dengizda cho'milishadi. Turistlar ya bir o'zlari yoki yo'l ko'rsatuvchisi bo'lish tavsiya etilmagan hududlarda ko'ngil ochar muassasalarga borishadi. Mahalliy aholi bilan muomalada bo'lishadi va turli kasalliklarni yuqtirib olishadi. Mavzuyimizning ikkinchi qismi turistik sayohatlar xavfsizligini ta'minlash chora-tadbirlari. Demak, har bir davlat o'z hududida turistlarning xavfsizligini ta'minlash uchun kafolat beradi. Bunda turistlarga yetkaziladigan har qanday jismoniy, madaniy va ma'naviy zarar bo'lmasligi kerak. Turist erkin, siyosiy bo'hronlardan xoli, borilgan mamlakat ichki irishlariga aralashmaydigan sayyohdir. Hozirgi vaqtda turistlarning terroristlar tomonidan garovga olinishi, ularni qo'rqitish va turli zararlar yetkazilishini ommaviy axborot vositalari tomonidan eshitib turamiz. Bu kabi salbiy holatlarni oldini olish va ularga qarshi kurashish chora-tadbirlar ishlab chiqish har bir davlatning oldida turgan muhim siyosiy vazifadir. Force major holatlar ro'y berganda ham davlat kafolati eng muhim masala bo'lib qoladi. Zilzila, suv toshqini va boshqa tabiiy ofatlar oldini olish va muhim tadbirlar ko'rish lozim. Mamlakatimizda turistik salohiyatni yuksaltirish, turistlar oqimini ko'paytirish, shuningdek ularga qulay, xavfsiz sharoitlar yaratish maqsadida 2017 yil 23 noyabrda Vazirlar Mahkamasining qaroriga muvofiq turistlar oqimi yuqori bo'lgan Buxoro, Samarqand, Xiva va Shahrisabz shaharlarida 2018 yil 1 yanvardan boshlab xavfsiz turizmni ta'minlash boshqarmalari, ya'ni turistik politsiya tashkil qilindi. Mamlakatimizda xavfsiz turizm bo'yicha yaratilgan tizim sayyohlik obyektlarida turistlar keng foydalanadigan temir yo'l va havo transporti infratuzilmalarida jamoat tartibini saqlashni ko'zda tutadi. Huquqbuzarliklarni barvaqt oldini olish va jinoyatchilikka qarshi kurashish chora-tadbirlarini o'zida birlashtiradi. Xulosa qilib aytganda, jahon sayyohlik tizimi tobora milliy va xalqaro uyushgan jinoyatchilik, jumladan sayyohlar mulkini o'g'irlash, ularga qarshi zo'ravonlik harakatlarini sodir etish, terrorchilik va ekstremistik hujumlarni amalga oshirish maqsadidagi hujumlarni cho'nga aylanmoqda. Xavfli kasallik epidemiyalarining tez tarqalishi bilan bog'liq xavflar ko'plab davlatlar uchun jiddiy muammo bo'lib qolmoqda. Bunga misol hozirda
Butun dünyada tarqalayotgan COVID-19 nomli koronavirus pandemiyasi tufayli barcha mamlakatlar turizm sohasi katta zarar ko'radigan bo'ldi. Chunki hamma joyda karantin e'lon qilingan bo'lib, nafaqat sayyohlarning, balki barcha insonlarning harakatlanishiga cheklovlar belgilandi. Sayyohlar yoki turizm sohasida xodimlariga qarshi qaratilgan har qanday terroristik harakatlar yoki hujumlar, o'g'irlashlar yoki tahdidlar, shuningdek sayyohlik obyektlari, madaniy va tarixiy merosni qasddan yo'q qilish har bir mamlakatning milliy qonunchiligiga muvofiq ta'qib qilinishi kerak. E'tiborlaringiz uchun rahmat.